Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Efirda siz kutgan Dolzarb podkasti. O'tgan safargi sonimizda O'zbekiston Respublikasida meva va sabzavotlarni xorijiy mamlakatlarga eksport qilish borasidagi muammolar haqida gaplashgan edik. Bugungi sonimizda esa siz istagan va undanda dolzarb bo'lgan masalani muhokama qilamiz. Maktab ta'miri davlatning vazifasimi yoki ota-onalarning zimmasidagi majburiyatmi? Bugun mana shu savolga birgalikda javob topamiz. Doniyor aka, bugun maktablarda ixtiyoriy degan nom ostida ota-onalardan yig'ilayotgan ta'mir pullari haqiqatdan ham ixtiyoriymi yoki tizimli majburlov chorasimi? Haqiqatdan ixtiyoriy deyiladi. Lekin murojaatlar bo'ladi. Tez-tez shu o'quv yili yakuniga yaqinlashib qolganda har doim maktabga pul yig'ishyapti, ta'mirlash uchun berishga majburmizmi deydiganlar bor. Endi eshitaman, qanaqa majburlashyapti, qiziqaman-da, vaziyat qanaqa bo'lgan, holat qanaqa bo'lgan. Keyin tushuntiraman, aslida mumkin emas. Lekin bolalarimiz o'qiyapti. Shunaqa qolib ketmasin deydigan bo'lsanglar, davlat tomonidan, hokimlikmi, vazirlik tomonidan agar ta'mirlanmayotgan bo'lsa, unda mayli imkon qadar qilinglar deyman. Sharoitini so'rayman. Siz bera olasizmi o'zi aslida yoki haqiqatan bera olmaganingiz uchun majburlab so'rashayotgani bo'lsa, shuni ayting deyman. Kimdir shu katta farzandlari shartnoma asosida oliy o'quv yurtida o'qiydigan bo'lsa, qolganlari maktabda bo'lsa yoki 2-3 ta farzandim o'zi maktabda deydigan bo'lsa, sharoitingiz bo'lmaydigan bo'lsa, bermang deyman, to'g'risini aytganda. Ochiqni aytaman, bermang. Mayli bittasiga qarab qolmaydi uni ta'mirlash deyman. Ota-onalarning shu o'zi komitet deyshadi, shularni o'zi kelishgan holatda qilishayotganligini aytishadi. 1 yil tiyilmagan maktab, masalan, ichki fasad haqida gapirilmayapti. Sinfxonalar, koridorlar 1 yil remont qilmasangiz, ta'mirlamasangiz, masalan, o'quv yili tugagandan keyin baribir yarqirab turish boshqacha-da, toza turish. Ko'p o'quvchi o'qigandan keyin, odam kirib chiqilgandan keyin devor xiralashadi, kir bo'ladi, pollar kraska yedirilishi boshlaydi. Baribir 1 yil qilmasangiz, 2 yil qilmaganingizdan keyin maktab orqaga ketishi boshlaydi. 3-yildan keyin maktab to'kilib ketadi. Uni yengil ta'mir deyapti-ku, o'sha yengilgina kosmetik deymiz biz oddiy tilda. Shuni devorlarni emulsiya bilan oqlab qo'yishadi. Shu oq rangida pollarni kraskalab qo'yishadi. Asosan shu narsani o'zi remont degani ko'pchilik katta narsani tushunib olmasligi kerak. Uni ko'p tashabbuskor direktorlarning o'zi ham bor. O'ziga to'g'ri ota-onalarni yig'ishadi, hammadan yig'maydigan direktorlar bor. Butun sinflarga soliq solmaydi. Remont qilinglar, bu yil sinfxonani tozalaylar, koridor qilinglar. Ko'pchilik 4-5 ta o'ziga baquvvatroq odamlarni topadi-da. Maktabimizda ozgina bir yengil ishlari bor, yordam berasizmi deydi. Men bilgan ko'p rahbarlarning o'zlari ham shu ishni oson-sog'ina qilib o'tkazib olgan joylarni ko'rganman. Rahmat Doniyor aka. Doniyor aka, mana siz xalq deputatlari tuman kengashi deputatsizda. O'zi Azamat akam aytdiki, maktablarni ta'mirlash masalasi albatta kengashga bog'liq dedi. Mana bir o'zingiz tumaningizdan deylik, 1 yilda qancha maktab ehtiyoj bor mana shu kapital yoki joriy ta'mirlash uchun? Qanchasiga sizlar ma'qullaysizlar? Ta'mirlash emas, juda ham bir xarob bo'lib qolib ketgan maktab, bog'chalar bor haligacha. Hamma tumanda bizda ham bor. Nega shu paytgacha turibdi shu maktab, bog'cha? Shu narsa endi ta'mirlashga mana bular aytgandek navbat. Joriymi, kapitalmi? Bu yil o'zi ko'z tegmasin, mana bizani yaqinda qiziqdim. Joriy ta'mirga tushgan maktablarimiz bor ekan, juda ham bir ahvoli ayanchli, xafa edi. Joriy bor ekan, keyin kapital rekonstruksiyaga ham tushgan maktablarimiz bor. Maktab tumaningizda nechta maktab bor o'zi? Tumanimda 46 ta maktab bor. Nechtasi shuni ehtiyoji bor qurilish? Ehtiyoji bir 10 taga yaqini haqiqatan joriy ta'mirlash kerak. Deputatlar shuni nechtasini o'sha ta'mirlashga ruxsat berdi? Byudjetdan ajratib. Ko'pchilik, men tashabbus ham bor bir tomondan. Maktab direktorlari juda bir tashabbusli direktorlarimiz bor. Tashabbusli byudjet degan loyihaga qo'yishadi. Eng avvalo shu tomlar ko'pincha ayanchli bo'ladi. Tomlarni to'g'rilab olishadi. Oynalari, sinf ichxonalari, koridordan hammasini qilib olgandan keyingina fasadga o'tamiz deydi. 2 marta, 3 martalab yutgan maktab direktorlarimiz bor. Tumaningizdagi 10 ta mana shu qurilish uchun, ta'mirlash uchun ehtiyoj bor maktabingiz bor edi. Shuni nechtasini bu yil misol uchun tumaningizdagi deputatlar mahalliy mablag'da ajratish bo'yicha qaror qabul qildi? Nechtasi qolib ketdi? Tumanda bular to'g'ri aytdilar. Tuman maktabgacha ta'lim bo'limi agar o'zi murojaat qiladigan bo'lsa, talab qilgan bo'lsa ajratiladi. Lekin bo'lim talab qilmagandan keyin deputatlarning o'zi tashabbus bilan tashabbusni byudjetga qo'yamiz. O'zingizlar tashabbus. O'zimiz qo'yamiz. Masalan, meni maktabimni bu yil tomini qo'ymoqchimiz. Sport zalimizni. Chunki qurilganiga bir 15 yilga yaqinlashib qoldi. Chakka o'tadigan joylari bor. O'sha paytda ob'yemi katta qurilganda, u lombozi ham yo'q. Sovuq tortadi, issiq o'tib ketadi yozda. Ana shuni biz o'zimiz maktabimizda, Ma'rifat mahallasi bo'lsa, o'zim yashagan 1 yil dam olishda bo'lganimiz uchun biz hozir bahorda ham dam oldik. Avgust oyida masalan biz qo'yish imkoniyatimiz bo'ladi. Lekin shuni qilmasdan o'tirgan, tashabbus ham qilmaydigan aholining o'zi bor. Bu nimaga ishlatishadi mana? Ta'mir bu yillar oxirida bo'lgan narsa. Buni birdaniga to'lab qo'yish mumkin, uni yig'ib kelib, men remontga deb alohida qilishmaydi. Men holatimni tushunaman-da shunaqa. Eshitganman. Lekin sinf fondi masalan mayli ko'ler uchun qilib qo'yasizlar. Hali farroshlar sinfxonalarni tozalamas ekanda, ularga alohida berar masalan. Bir oylik bergan to'lovini shundan chiqarib berishadi. Lekin bayramlar ko'pda,
Bayramaga tadbirlarga deb pul yig'asizlar. Ayniqsa qizlar bo'lgan bo'lsa, qizlarga alohida kiyimlar olishadi. Endi o'g'il bolalarga asosan kasm-shimda chiqishi mumkin-ku, qizlarga alohida bir xil kiyim bilan raqs tushadi deb shu narsani o'ylab topasizlar. Bezatish kerak zalni deysizlar. Hamma sinflarda shu dardi bor-da, to'g'risini aytganda. To'g'rimi? Bor shu narsa. Endi bu kim o'zlariga ham o'xshab qoladi. To'g'risi xafa bo'lmanglar-ku. Biza paytimizda, maktabda o'qigan paytimizda biz devoriy gazeta chiqarilgan bo'lsa ham, shu vatmanga olib o'zimiz qalamda, kraskalarda qilardik. Yo'q, hozir endi boshqacha-da, zamonda endi bular kompyuterning grafikada bir narsa qildirib kelishadi. Hozir endi kim o'zlariga qaysi maktab qanaqa chiroyli bezatadi maktabini-da, kerak bo'lsa, оформлениyachi deymiz-ku. O'zida yonib turadigan chiroqlar ham qolmaydi, otilib turadigan olovlarni kim o'zlariga bu maktablar. Fond shundan kelib chiqadi. Fond degan narsani puli asli shularga ishlatiladi. Yo'q, u ham endi 11-sinfda kerak bo'ladi-da. 11-sinfgacha yig'ilganicha. 11 bor, 9 bitiradiganlar bor, 4 bitiradiganlar bor. Bu hamma sinfga tegishli bo'lib qoladi. Alifbey bayrami deymizmi? Bezatishni bilmayman, orzu-havas deydi-yu, orzu-havas ham chek-chegarasi bor-da. Kim o'zlariga ketadi hozirgi paytda? Asli shundan yig'iladi pullar. Mana deputat sifatida siz o'zingiz tumaningizdagi faoliyatingizdan kelib chiqib real bir keyslar bo'lganmi? Shu maktabga remontga pul yig'ilgan, sizga murojaat qilgan, shu to'g'rimi, noto'g'rimi degan masalalar bo'yicha shu faoliyatingiz davomida. Ko'p bo'ladi. Murojaatlar kelganmi? Ko'p bo'ladi, murojaat ko'p bo'ladi. Mana yuqorida boshini o'zida bekitgan bu narsani. O'rganishlar qilganmisiz? O'rganish yakunlari qanday bo'lgan? O'rganish qilganmiz. Asosan endi hududim bo'yicha ishlaydigan bo'lsam, hududimga borganda boshida aytilgan maktabimda maktab fond yo'q degan. Men hayron bo'lganman. Nega maktab fond kerak-ku deganman-da. Maktabni mana ta'mirdan chiqqan 18-yil nimasiga pul yig'aman degan. Direktorimiz to'g'risida 18-yildagi gap. 18-yildagi. Shundan buyog'i maktabim har yili shu yengil shu sinfxonasiga yengil qarab qo'yishadi ota-onalarning o'zi. Lekin o'qituvchi pul yig'ib boshqa qilib qilganini eshitganim yo'q. Men ota-onalar komissiyasidan ko'proq ishlayman-da, biz uni qo'liga pul bermaymiz deydi. Bermaymiz, o'zimiz hal qilamiz, olib borib beramiz yoki ustamiz bilan borib qilib bergan joylarimiz bo'lgan. O'zimiz kelishib, agar haqiqatan talab qilgan joyida dedi. Fasad qismi remont qilingan. Aytdim-ku, shu bir chekkadagi ozgina sport zalimizni bu yerga ishi bor demasam, qolgan joyi bugungi kunda tumandagi uncha-muncha maktablarning oldi maktabi hisoblanadi, to'g'risi. Buni ko'p shu tuman tadbirlari ham, viloyat tadbirlari hattoki kelib o'tkazilgan maktabim yaxshi. Lekin baribir qizdek, masalan, bular aytayotganki, umuman pul yig'maymiz deydi, qaysidir maktablarda yig'maydi degan gapi bor. Aksariyat maktabda yig'iladi. Bu kecha bugungi bo'lgan narsa emas. Hammani qo'ldan kelayotgani yo'q, tan olish kerak. Juda ham xarob bog'chalarimiz bor. Tan olish kerak. Lekin eng katta resurs mana shu bizdan vazirlik berdi degan bilan hammasini har 5 yil emas, 10 yilda ham navbat kelmaydigan maktablar bor. Qachon beriladi u? Tan olish kerak-da. Navbat yetib kelmaydi, ungacha nariga to'kilib ketyapti deydi. Baribir qilinish kerak bo'lgan narsani yengil qilib ushlab turish kerak degan narsa bor-da, direktorlar aytadi. 3 yil qaramasa maktabim to'kilib ketadi, uni boshqatdan qilishga qurbim yetmaydi deydi. Shuning uchun ota-onalar bilan kelishib qilgan direktorlarimiz bor. Yoki 4 ta 5 ta yaxshi baquvvat homiyasini topib oladi, shundan qotgan direktorlarim bor. Bundan ko'zim bo'lmaydi. Bosh prokuror o'rinbosarining o'zi ham har bitta obyektga chiqadilar. U bog'cha quriladimi, maktab quriladimi, dasturda bormi, ularni o'zini kelib ketadigan xabar olgan vaqti bor. Viloyat prokurori o'rinbosarlari biriktiriladi. Tumandan alohida bitta prokuror yordamchisi biriktiriladi har bitta obyektga. Hattoki tumandagi aynan shu hududda deputati investitsiya dasturi asosida bog'chami, maktabmi yo biron bir korxonami, qaysi bo'lishidan qat'iy nazar har yili reja tushadi. Men o'zim hududimda 2 ta bor ekan bu yilgi o'zida, men o'zim tanishdim. Viloyat deputati bor, hattoki senator biriktiriladi. Meni hozir 2 ta meni bo'limda nazorat qilib turgan obyektim bor ekan. Senator ko'rdim kimligini, qaysi viloyat deputatligini ko'rdim va o'zim o'sha joyda borib, men o'zim tanishdim deb qo'l qo'yib berdim. Endi Doniyor aka o'tgan yili qurilgan bog'chani har qanday jamoatchilik nazorati. O'tgan yil mana hududimda bog'cha qurildi, investitsiya dasturi asosida. Yaqin kunlarda ochamiz. Har haftada turli tashkilot kelib, har bitta detalni, har bittasini quruvchi bilan hisoblashib ketdi. Nazorat ham juda ham kuchliligini oxirgi 25-26-yilda ko'rib turibman. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rdingiz, bugun juda ham dolzarb masalalarni muhokama qildik va xulosa sifatida aytishimiz mumkinki, maktab bu ta'mir uchun pul yig'iladigan joy emas. Aksincha, maktab kelajak barpo etiladigan maskandir. Hurmatli bizni ko'rib turgan O'zbekiston telekanalining muxlislari, ota-onalar, agar sizni farzandingiz ta'lim oladigan maktab yoki maktabgacha ta'lim muassasasida turli ta'mirlashlar yoki turli bahonalar sababli pul yig'ish holatlari bo'ladigan bo'lsa, unda Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligining 1106 qisqa raqamlariga bemalol murojaat qiling va barchangizdan yana bir bor iltimos qilamizki, ushbu podkastimizning sonini butun respublikamizdagi barcha ota-onalarga ulashib qo'yishingizni so'raymiz va ushbu ko'rsatuvimiz joylashtiriladigan ijtimoiy tarmoqdagi sahifamizga podkastning keyingi sonida qaysi mavzu sizni qiziqtirayotganligi haqida ham fikrlaringizni yozib qoldirsangiz minnatdor bo'lgan bo'lar edik. Hurmatli mehmonlar, tashrifingiz uchun barchangizga katta rahmat deymiz. Dolzarbning keyingi sonlarida dolzarb masalalarni ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.